Davlat kotibasi Hillary Clintonning aytishicha AQSh endi terrorga qarshi urush demaydi. Bu borada biror siyosiy qaror qabul qilingan emas, ammo Obama ma'muriyati terrorizmga qarshi harakatlarga zo'r bersa-da ushbu iborani ishlatmaslikka harakat qilyapti. 2001-yilning 11-sentyabrdan keyin keng tarqalgan bu tushuncha ko'plab musulmon davlatlarda qoralangan edi. Inson huquqlari tashkilotlari nazarida terrorga qarshi urush deb Bush rahbariyati va u bilan hamkorlik qilgan davlatlar xalqaro qonunlarga xilof ishlarni amalga oshirganmi? Terrorga qarshi urushning bir mahsuli bu Guantanamo qamoqxonasi desak xato bo'lmaydi. AQShning yangi prezidenti bu turmani bir yil ichida yopishga qaror qilgandi. Ammo u yerdagi 250 mahbus taqdiri hamon mavhum. Hozir Guantanamoda 17 uyg'ur asir bor. Ularga biror ayb qo'yilmagan va ayrimlarning begunoh ekani 8 yil avval aniqlangan. Masala murakkab, ammo oddiy qilib aytganda AQSh ulardan qanday qutulishni bilmaydi. Xitoy Shinjon. Uyg'urlar o'zini musulmon xalq deb biladi. Xitoy hukumati nazarida esa ular dinni ro'kach qilib, bu davlatdan ajralib chiqmoqchi. Ozodlik harakatining ayrim a'zolari qo'shni Pokiston va Afg'onistonga qochgan va ulardan 22 nafari ushlanib, AQShning Guantanamo qamoqxonasiga tashlangan. Vatanga do'lar taqdiri deydi mutaxassislar. Mahbuslarning begunoh ekani aniqlangach, ulardan 5 nafari ozod etilib, Albaniyadan boshpana olgan. Hozirda 17 asir erkinlik kutmoqda. Ularning 2 nafarini Jon Clark himoya qilib keladi. Bu mahbuslar o'tgan yilning sentyabr oyigacha dushman tamg'asi ostida o'tirgan edi. Bush ma'muriyati ularga biror ayb qo'ya olmagach, nima qilishini bilmay qamoqda saqlayvergan. Lekin o'tgan yili biz ularning aybsiz ekanini tan olish talab qildik va bunga erishdik. Bu uyg'urlarning hech biri Xitoy yoki boshqa davlatga qarshi qurol ko'tarmagan, deydi advokat. Ular terrorist emas, bunga harakat ham qilmagan. Bu qip-qizil yolg'on. Charles Timson 2004-2007 yillarda AQSh mudofa vaziri o'rinbosari bo'lgan. Guantanamo bilan shug'ullangan. Uyg'urlarning Amerika qo'liga qanday tushganini aytmaydi, ammo ular begunoh emas, deydi. They were leaving. Bu uyg'urlar Xitoyni terror lagerlariga borish uchun tark etgan. Ular Bush davrida ham, mana hozir ham terroristlikka tayyorlangan shaxslar ro'yxatidan o'rin olgan. Ular bekorga asirga tushmagan. Asirlarning unga topshirilishini so'rayotgan Xitoy ham shu fikrda. Biz bu borada qayta-qayta aytib kelyapmiz. AQSh terroristlikda ayblangan bu shaxslarni bizga darhol topshirishi shart. Amerika bu talabni rad etib keladi. Uyg'urlar Xitoyda qamoqqa tashlanishi mumkin. Vashington o'nlab mamlakatlardan bu asirlarga boshpana berishni so'rayapti. Lekin ko'plab davlatlar Xitoydan hayqadi. Xitoy siyosiy bosimni oshirib, davlatlarni uyg'urlarni qabul qilmaslikka chaqirgan. Bizningcha AQSh ularni o'z panohiga olishi kerak. Guantanamodagi uyg'urlarni Afg'oniston va Pokistondagi qabilalar tutib, AQSh qo'shinlariga pullagan. Uyg'urlar bu mamlakatlarga Xitoy bosimidan qochib borganini, hujjati yo'qligi sabab boshqa joyga kira olmaganini aytadi. Vashington ularning aybsiz ekanini tan olarkan, nega bu uyg'urlarga boshpana bermayapti? Xitoy AQSh aloqalarini buzmaslik uchun, xavfsizlikka tahdidni oshirmaslik uchun, deydi bu asirlar ishi bilan yaqindan tanish sobiq rasmiy. Nazarimda Obama ma'muriyati ularga haqiqatda xavfsiz shaxslar deb qaraganda, ulardan allaqachon ozod qilgan bo'lardi. Yaqin yillargacha qamoqxonada qariyb 500 mahbus bor edi. Oq uy hozirda Guantanamoda o'tirgan 250 asirning ishini birma-bir ko'rib chiqmoqda. Advokatlarning aytishicha, boshpana topilishi bilan uyg'urlar ozod etilishi muqarrar.